Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. Mana kamenniy pechimizni ham bugun oxirgi qismini olamiz. Oxirgi qismlarini qurib bitkazib, xudo xolasa tugatamiz. Oldingi qismlarda xuddi shu joyga kelib to'xtaganmiz. Eslangda bo'lsa, agar ko'rmagan bo'lsalaring, keyin oldingi qismlarni ham bemalol ko'rishlaring mumkin. Endi kamenniy pechimizni mana xuddi shu joyga kelgan bo'lsak, mana shu qatorlarimiz, demaxotimiz aylanish qatorlarini yana takrorlaymiz. Qanchalik ko'p shu aylanish ko'p bo'lsa, xonani isitilishi ham shuncha ko'p yaxshi bo'ladi. Chunki issiq havo ko'p shu joyda aylanib yurgandan keyin issiqlik to tepaga chiqib, tashqariga chiqib ketgungacha bemalol xonani ichini isitiladi. Xo'p, endi xuddi shu narsalarni yana tevaga qarab takrorlab davom etib ketaveramiz. Aylanish bu tarafga o'tganida mana teshigimiz bu tarafda qolgan. Endi keyingi qatorimizni xuddi shu holatda yana qo'yib chiqamiz. Mana keyingi qatorimiz bu tarafga o'tdi mana. Manetdagi ochiq joyimiz tepaga chiqib, mana shu joydan yuradida bu tomonga kelib metdan chiqadi. Xuddi shu holatda xonamiz bo'yiga nisbatan moslab urib ketishimiz mumkin. Patologgacha olib borsak ham hech narsa qilmaydi. Xuddi shu holatda olib boraveramiz. Endi keyingi qatorlar mana. Mana keyingi qatorimiz yana bu tarafga o'tdi aylanib. Yana xuddi shu holatda davom etamiz mana. Qatorlar mana. Yana xuddi shu holatda davom etdi mana. Oxirgi qatorimiz sizlar yaxshiroq tushunishinglar uchun mana bu tarafdan chiqdi haligida. Endi havo aylanib keldi, mana yerga yetib keldi mana. Bu yerga yetib keldi. Keyingi qatorimiz mana oxirgi qator, demaxotda aylanishi mana. Oxirgi qatorimiz xuddi shu holatga keladi. Mana manetga kelib havo o'rtadan tepaga chiqib ketadi. Endi buni davom ettirishimiz hojati yo'q, chunki shu joyga asbest turbadan qo'yib tepaga chiqarib yuboramiz. Hozir shu holatda kelgan bo'ldi. Endi bu joyga biz mana burchagidan uголniy qo'yamiz. Burchakdan burchakgacha. Uголнiyimizga g'isht qo'yib, g'isht terib chiqamiz. Uголнигimiz hozir mana joylashtiramiz uголнiyni. Mana uголнiyimizni joylashtirib oldik. Bu birinchi uголнигimiz mana. G'ishtni bir tarafini ushasa, ikkinchi tarafini ushaydi g'ishtimizni joylashtirishimiz. Mana orqasidagi mana uchinchi uголнiyimiz bu tarafda g'isht ushaydi. Buni bu orqa tarafi g'ishtni o'ziga minib qolaveradi. Xuddi shu holatda joylashtirib olamiz. Sizlar ham xuddi shu holatda joylashtirib ketsalar yaxshi bo'ladi. Endi xuddi mana shu joylashtirgan uголнiyimizga g'ishtimizni qo'yamiz endi. Mana g'ishtimizni ham joylashtirib qo'yib oldik. G'isht terildi mana. Orqa tarafini mana ikkinchi uголнигimiz ushayapti. Undan keyingisini bu pastdagi uголнигimiz ushayapti. Shu holatda bo'ladi. Mana orqa tarafiga g'ishtimizni yana urib oldik. Mana ochiq joyimiz mana. Qarab turibsizlar. Ochig'icha ketyapti tepaga qarab. Demaxotimiz davom etaveradi. Endi keyingi qator yana 2 qator g'isht uramiz biz. 2 qator g'ishtimizni
pechkamiz chiroyli chiqishi uchun bu yerdan yana 6 sm tashqariga chiqarib uramiz. 6 sm tashqariga chiqarsak, bu pastdagilarga o'xshab chiroyliroq chiqadi endi. Mana tashqariga chiqardik 6 sm. 6 sm tashqariga chiqarib urib oldik. Endi keyingi qatorimiz ham xuddi shu holatda bo'ladi. Yana 6 sm tashqariga chiqarib mana shuni ustiga uramiz. E'tibor beringlar, mana teshigimiz tepaga qarab chiqib davom etyapti. Endi keyingi qatorimiz mana keyingi qatorimizni ham urdik. Siz endi chok bostirib urasizlar albatta sizlar. Mana azbest turba qo'yish uchun mana joy qoldirib ketyapmiz. Azbest turbaga joy batta. Azbest turba qo'yishimiz kerak. Endi xuddi shu joyga azbest turbamizni qo'yib olamiz. Azbest turbani tomni ustidan teshib mana patolog tomondan tepaga chiqarib yuborishimiz kerak. Tepaga chiqarib yuborsak, dimoxodni havosini yaxshi tortadi. Yaxshi effekt beradi shunaqa qilib tepaga chiqarib yuboradigan bo'lsak. Mana do'stlar, azbest turbamizni ham joylashtirib oldik. Azbest turbamiz mana xuddi shu joyga joylashib 150 lik azbest turba qo'ydim men. 150 lik azbest turba qo'yganim mana g'ishtni ma'lum qismini bosib turibdi. Shunda pastga qarab tushib ketib qolmaydi. O'zining yukini ushlab turadi. Endi mana yerda ochiq qolgan joylarini mana ko'rib turibsizlar. Yaxshilab rastvor bilan berkitib qo'yamiz. Rastvor bilan berkitsak, gaz isi xona ichiga tarqalmaydi. Xuddi shu azbest turbadan tepaga chiqib ketaveradi. Endi sizlar azbest turbani uzunligini, o'zlaringni uylaringni shipiridan ham tepaga chiqib ketadigan qilib ixtiyoriy uzunlikda joylaysizlar. Men endi 1 metrlik joylab qo'ydim sizlarga ko'rsatish uchun. Xuddi shu holatda sizlar ham joylashtirib olasizlar. Atrofini eslaringdan chiqmasin, rastvor bilan yaxshilab yopish kerak, chunki gaz isi xona ichini to'ldirib yuboradi agar shunaqa qilinmasa. Shu holatda joylashtirib olinadi endi. Joylashtirib olganimizdan keyin mana bizni kamenniy pechimiz xuddi shu holatga keldi. Xuddi shu holatga keldi. Mana bu yerda dimoxodimiz havola aylangan. Endi mana u ochiq joy mana. Qanday yopamiz deyishlar mumkin. Bu ochiq joyga oyna joylashtiramiz biz. Oynani xuddi mana shu joyga mana hozir ko'rsataman. Deylik, mana shunday joyimiz bo'ladigan bo'lsa, mana bu pastdagi chiqib turgan qismi
Bu birg'ish mana shu joy. Mana bu tevadagi qator. Hali 7 qator urganmiz, eslaganda bo'lsa 7 qator. Endi biz oynamizni mana shu chekkadan ichkari tarafdan ixtiyoriy tashqaridan ham qilishlar mumkin agar xohlasalar. Men endi ichkari tarafdan qilaman. Bu tarafga 2 sm kirgizamiz mug'ishimizdan. 2 sm 17 sm oyna bo'ladi. Bir tarafi bu taraf 17 sm bu tarafga 70 sm mu yo'nalish bo'yicha. Keyin bu tarafdan ham yana 17 sm. 2 santimetrdan mug'ishni bu tarafiga o'tish kerak, chunki oynamizni rastvor bilan ushlatganimizda mana shu taraf ushlab qoladi. Yoki boshqa narsa bilan ushlatishimiz mumkin. O'shanda shu bir-birini ushlab qoladi. Endi u aynamiz, qanaqa aynadan foydalanamiz deydigan bo'lsak, kalyonniy degan ayna bu o'tga chidamli, o'sha aynadan foydalanamiz. Kalyonniy degan aynadan foydalanilsa o'tga chidamli hisoblanadi kalyonniy. Mana ko'rib turibsizlar. Endi batga biz o'sha aytgan aynamizni joylashtiramiz. Mana do'stlar, oynagimiz xuddi mana shu holatda joylashadi. Hozir aytganimdek mana bu tarafi 17 sm, mana 70 sm bo'ldi. Bu tarafi ham yana 17 sm. Mana ko'rib turibsizlar. Singan qismlar mana singanmiz, bukib balandligi 50 sm. Endi bu balandligi ham o'zingizning ixtiyorlaringga bog'liq, chunki sal balandroq ko'rinsin desalaring, mug'ishimizni 7 qator emas, 8 qator yoki 9 qator urib, balandroq qilib qilsalaring ham bo'laveradi. Xuddi mana shu holatda joylashtiramiz. Shu bilan mana kamenniy pechimiz xudo xolasa tayyor, bemalol gazni yoqib isitib foydalanish mumkin. Endi buni tashqi tomondagi bezaklarini o'zlaringni didlaringga qoldiramiz. Xohlaganlar qumsuvoq bilan, xohlaganlar kafel bilan ham yopishtirish mumkin. Xohlaganlar ixtiyoriy chiroyli toshlar va o'zi dekorativniy o'sha toshlardan foydalangan holatda ham tashqi tarafini bezab chiroyli qilib joylashtirsa bo'ladi. Bu o'zlaringning ixtiyorlaringga havola. Xohlagan holatda joylashtirib tashqi tarafiga bezay berishlari mumkin bo'ladi. Shu bilan kamenniy pechimiz xudo xolasa tugadi. Keyingi yana boshqacha stilda qilingan kamenniy pechlarimiz ham bor xudo xolasa. Keyingi kamenniy pechlarimizni yana ko'rsatib, qanday holatda urilishi, boshqa yo'nalishlarni ko'rsatib beraman. Sizlardan iltimos, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab tursalar, yana qurilishga oid bo'lgan ko'plab narsalarni sizlarga bildirib, qo'limizdan kelgancha o'rgatib ketishga harakat qilamiz. Yana bir marta rahmat hammalaringga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.